Tog'li Qorabog'da Ozarbayjonning samolyoti urib tushirildi. Tan olinmagan Tog'li Qorabog Respublikasining havo hujumidan mudofaa bo'linmalari dushanba kuni Ozarbayjon havo kuchlariga tegishli Su-25 samolyotini urib tushirdi. Bu haqda Armaniston Mudofaa vazirligi matbuot kotibi ma'lum qilgan. Turkiya harbiy-havo kuchlarining F-16 qiruvchilarini kuzatib borishda Ozarbayjon aviatsiyasi butun chegara bo'ylab Su-25 qiruvchi samolyotlaridan foydalanmoqda. Bugun Tog'li Qorabog mudofaa armiyasining havo hujumi mudofaa bo'linmalari shimoliy-sharqiy yo'nalishda Ozarbayjon havo kuchlarining Su-25 qiruvchi samolyotini urib tushirdi degan matbuot kotibi. Armaniston va Ozarbayjon shanba kuni kechqurun Moskvada o'tkazilgan ko'p soatlik muzokaralardan so'ng 10-oktyabr kuni tushdan boshlab o't ochishni to'xtatish to'g'risida kelishib olgan edi. Atambayev prezident Sooronbay Jeenbekovni zudlik bilan iste'foga chiqishga chaqirdi. Qirg'izistonning sobiq prezidenti Almazbek Atambayev respublikaning amaldagi rahbari Sooronbay Jeenbekovni zudlik bilan iste'foga chiqishga chaqirdi. Sooronbay Jeenbekov Sadir Japarovga va'da qilganidek zudlik bilan iste'fo berishi kerak va barchamiz bunga erishishimiz kerak. Aks holda tez orada kech bo'ladi deb yozgan Atambayev. Dushanba kuni advokatlar sobiq prezident bayonotini tarqatishdi. Atambayevning so'zlariga ko'ra 5-oktyabrda yuz bergan tartibsizliklar ortidan muxolifat lagerida kelishmovchilik, yetakchilar bir-biri bilan janjal qilganida ular asosiy narsani qo'ldan chiqarib yuborishdi. Sooronbay klan yordamida o'z pozitsiyalarini mustahkamlay boshladi. 6-oktyabrga o'tar kechasi Bishkekdagi voqealar vaqtida Atambayev ozod qilingan edi. Atambayev kriminal avtoritet Aziz Batukayevning noqonuniy ozod qilinishi ishi bo'yicha sud qilingan hamda Qo'ytoshdagi voqealar ishi figurant hisoblanadi. 10-oktyabr kuni Bishkekda ommaviy tartibsizliklar tashkillashtirish jinoyat ishi doirasida Almazbek Atambayev qo'lga olindi. Allamjonov o'zi haqidagi haqoratli qo'shiqqa munosabat bildirdi. Milliy mass mediani qo'llab-quvvatlash va rivojlantirish jamoat fondi vasiylik kengash raisi Komil Allamjonov o'zi haqidagi haqoratli qo'shiqqa munosabat bildirdi. Kuni kecha men haqimda maqola chiqdi, uning asosidagi videoga ham ancha mehnat singibdi. Animatorlar, rassomlar, shoirlar, bastakorlar yaxshi pul ajratilgani shundoq bilinib turibdi. Mayli agar men sabab o'sha ijodkorlarning qora qozoni qaynasa, bundan faqat xursand bo'laman. Jurnalistni yaxshi yomoni bo'lmaydi. Shaxsan menga hamma jurnalistlar qadrli, lekin buyurtmaga ishlaydigan va fidoi jurnalist bu butunlay boshqa insonlar. Oqni qora, qorani oq qiladigan ham jurnalist. O'sha videoda men haqimda haqoratli qo'shiq ham kuylanibdi. Qora piar namunasi ko'rdik. Agarda oq piarga buyurtma bo'lganida qo'shiq qanday bo'lishi mumkinligini bir eshitib ko'ring. Aytmoqchi bo'lganim hammasi maqsad va buyurtmachiga bog'liq. Erkinjon Turdimov oqsochlar tayyorlash haqidagi taklifiga izoh berdi. Samarqand viloyati hokimligida viloyat hokimi Erkinjon Turdimovning oqsochlar tayyorlash bo'yicha taklif yuzasidan matbuot anjumani o'tkazildi. Hududlarda oqsoch ayollar, uy xizmatchilari tayyorlash markazlari ochish ularning huquqini himoya qilish borasida taklifim turlicha talqin qilindi. Shuni bilishingizni xohlardimki, bu gapni avvalo aziz ayollarimiz himoyasi uchun aytdim. Bu sohada tartib o'rnatish, uy xizmatchilarining huquqini himoya qilish millatimizning sha'nini tushirmaydi. Aksincha yuksaltiradi, ularni o'qitadigan markazlarni ochishning yomon tomoni yo'q. Taklifim shundan iboratki, shundoq ham mavjud bo'lgan xizmat turini qonuniylashtirish kerak. Ular o'z huquqlarini talab qila olishlari yaxshi-ku, deya viloyat hokimining so'zlarini keltirmoqda ommaviy axborot vositalari. Erkinjon Turdimov 8-oktyabr kuni prezident rahbarligidagi video selektor yig'ilishida ayollarni uy xizmatchisi, oqsochlik va yanagalik kasblariga tayyorlash bo'yicha taklif bergan edi. Uning bu taklifi ijtimoiy tarmoqlarda keng muhokama qilindi. Keyinchalik Samarqand viloyat hokimligi bu borada munosabat bildirib, Turdimov aslida nima demoqchi bo'lganini tushuntirdi. O'zbekistonlik yigit Rossiyaning eng serdaromad TikTokeri deb topildi. Forbes rus tilida so'zlashuvchi TikTokchilar daromadlarining birinchi reytingini tuzdi. Buning uchun jurnal 50 ta mashhur TikTok foydalanuvchisi profillarini tahlil qildi va reklama beruvchilar hamda musiqa labellari 2019-yilning 1-iyulidan 2020-yil 30-iyungacha qancha pul to'laganligini hisoblab chiqdi. Birinchi o'rinni 9,5 million nafar obunachiga ega o'zbekistonlik 22 yoshli Rahim Abramov egalladi. Hisob-kitoblarga ko'ra o'tgan yilda uning TikTokdan olgan daromadi 10.147 rublni tashkil qildi. Rahim Abramov O'zbekistonda tug'ilgan, 16 yoshida sport maktabida o'qish uchun chetaga ko'chib ketgan. U yerda kompyuterlarga dasturiy ta'minot o'rnatib
pul topgan, o'qishga kira olmagach ishlab topgan pullarni sarflab Moskvaga kelgan va shu yerdagi texnikumga o'qishga kirgan. Poytaxtga kelgan paytida yonida 10 ming rubl puli bo'lgan xolos. Ma'lumot berishlaricha Abramov do'sti bilan pul ishlash uchun qisqa videolavhalar, vaynlar olishni boshlab Instagramdagi loyihaga Ne Majori deb nom bergan va 1 yil ichida 300 mingga yaqin obunachi to'plagan. Ammo o'zining dastlabki kattaroq pulini 3 yil avval o'zi mustaqil ravishda video suratga olishni boshlaganida ishlab topgan. Birinchi oyda 100 ming rubl ishlagan, keyinroq 200 ming rubl yiqqan va bor puliga kamera sotib olgan. Avvallari Instagramdagi post narxi 600-700 ming rubl atrofida edi. Hozir men faqat shartnomalar asosida yirik loyihalar qilaman, chunki men endi artistman degan Rahim Abramov o'z intervyusida. Reytingning ikkinchi pog'onasini Tojikistonlik 21 yoshli Dinasayeva egallagan. Uning 16.4 million nafar obunachisi bor. Yil davomida to'plagan daromadi esa 4.193 million rublga baholangan. Undan keyingi o'rinni Belarusdan bo'lgan 23 yoshli Aleksey Savko olgan. U 6.5 milliondan nafar obunachiga ega profilidan 4.181 million rubl ishlab topgan. Ro'yxatdan o'rin olgan qolgan TikTokerlar haqida quyidagi havola orqali ham tanishish mumkin. Qoplon 7 yoshli qizchani tilka pora qilib tashladi. Hindistonning Uttarakhand shtatida Himolay tog'larida joylashgan Bahattigaon qishlog'ida qoplon 7 yoshli qizchani butalar orasiga sudrab ketib g'ijimlab tashlagan. 8-oktyabr kuni kechasi 7 yoshli qizcha uyining yonida o'ynab yurgan. Qoplon unga hujum qilib butalar orasiga sudrab ketgan. Qo'ni-qo'shnilar bolaning baqir-chaqirni eshitib yordamga shoshilgan, biroq qizchaga yordam berishga ulgurishmagan. Katta mushuk jon bergan o'ljasini tashlab g'oyib bo'lgan. O'rmon xo'jaligi mutasaddilari qoplonni tutish uchun qafas o'rnatishdi. Ular mahalliy aholini ehtiyot bo'lishga chaqirmoqda. Mehnat migrantlarining 378 ming dollar ish haqi undirib berildi. Tashqi mehnat migratsiyasi agentligining chet eldagi vakolatxonalari aralashuvi bilan joriy yilning 9 oyi davomida O'zbekistonlik mehnat migrantlarining 378 ming AQSh dollari hajmidagi ish haqi xorijiy ish beruvchilardan undirib berildi. Xorijiy ish beruvchilardan undirib berilgan ish haqining 148.4 ming dollari Janubiy Koreyada, 229.2 ming dollari esa Rossiya Federatsiyasida ishlayotgan O'zbekistonlik mehnat migrantlari hissasiga to'g'ri keladi. Shuningdek, joriy yilning o'tgan davrida xorijda yurgan 50 ming nafarga yaqin fuqaroga turli ko'rinishda huquqiy, moddiy va ijtimoiy yordam ko'rsatilgan. Toshkentdagi markaziy ko'chada harakat cheklanadi. Joriy yilning 22 oktyabrga qadar Bunyodkor shoh ko'chasining bir qismidagi beton to'siqlarni ta'mirlash ishlari olib boriladi. Toshkent shahar hokimligi matbuot xizmatining xabariga ko'ra, har kuni soat 10:00 dan 16:00 ga qadar mazkur yo'l avtomobillar qatnovi uchun qisman yopiladi. Ushbu yo'lga yondosh bo'lgan qo'shimcha yo'l avtomobillari harakatlanishi uchun ochiq bo'lishi ma'lum qilingan.